Yili nechi endi? 2009. Ma'lumotni berib yuborasiz. 2009. 2009-yil, 320 ming yurgan. Краска si top toza. Toza. Ha. Hop, yurishida Motor 1 gram yog' yemaydi. Metangazi bor 100 talik. Hamma yog'i joyida. Hamma yog'i joyida. Bu yurishida muammo yo'q. Sog'ligi sog'lom, akalar. Ichki salon holati bilan bitta tanishtirib o'taman. 319 ming. Voy, mana bu salonni ko'ringlar. Ko'rsatib o'tdik sizlarga. Juda ham sal torroq joy, o'shaning uchun sal sekinroq olishga harakat qilyapman, akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Elektrpaketlarimiz hamma yog'i. Balon, balonlari ham yangi. Xo'p, orqasini bitta ko'rsatib yuborsak bo'ladi. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, telefon raqamlarini olamiz akamizni, narx-navosini kelishaverasizlar. Ko'ringlarchi. Gazlarimiz hamma yog'i joyida. To'rtinchi поколение. To'rtinchi поколение gaz. Balon holat, diskalar qadalgan, akalar. Zo'r holat. Qancha aytdik bunga? Nimasi, pulimi? Ha. 6,5 ming bor. Kelishamiz, a? Kelishamiz. Bu variant barter. Bo'ladi. Kelishamiz unisiga. Dokumenti zo'r bitadi. Shundoq notariusda bitadi hammasi. Telefon raqam? 93 93 671 671 72 72. 72 72 ga aloqaga chiqinglar, akalar. Qiziqqanlar bo'lsa, Davron Tech yoki Omad Uz kanalidanmiz deb murojaat qilsanglar, bizda ikkita kanal, chiroyli qilib kelishtirib beramiz deyishyaptilar. Aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishaverasizlar, akalar. Mana sizlarga navbatdagilarni e'tiboringlarga havola qilyapmiz. Voy, akalar, qiziqinglar, mana navbatdagilari Lada Largus. Lada Largus. Краска. Краска eti-betida bor buni, 15%. Страшный joyi yo'q, a? Yo'q, umuman ichiga o'tmagan. Xo'p. Yurgani qanaqa? Yurgani 500, yangi motor bosib qo'yilgan. 500. Yangi motor bosib qo'yilgan. Dokumentlar. Sog'lom, yurishda muammo yo'q. Вообще yo'q. Bo'ldi. Olasiz, minasiz. Ana, akalar. Olinadi, miniladi. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqa muammo yo'q. Hamma yog'i joy-joyida. Akalar. Xo'p. Yengil. Yengil краска lari bor, unaqa страшный joyida yo'q deyishyaptilar. Olgan odamlar ko'rib tekshirib olaveradi deyishyaptilar. Balon holatini bitta ko'rsatib o'taman sizlarga. Orqa oldilari but-butun. Mana shunaqasi bor ekan. Tiqilladimi hozir? Pulti bor ekanda. Ha. Xo'p, ichki holatini ko'rsatib o'taman sizlarga. Qancha aytganmiz buni? 7,5 ming narx. 7,5. Variant barteri? Yo'q, Faqat naqdmi? faqat narx. Ha, pul yetmaganlarga biror oyga Agar kelishaveramizmi? Captiva bo'lsa, barter qilaveramiz. Captivaga barter qilaveramiz. Xo'p bo'ladi. Nima ekan? Mana bo'ldi, bo'shagan mana. Telefon raqam berib yuborasiz? Ha, 88lik 88lik 823 823 55 05. 55 05 ga aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar. Dokument tiniq. Hamma yo'q muammo. Muammosiz. Navbatdagisi. Ma'lumotni kimdan olamiz? Manda Forza mashinasi. Fonza. Xo'p, yili? 14-yil, 170 ming yurgan. 170 ming, 14, 2014. Aha. Xo'p, краска? Родной краска. Родной. Родной. Qancha aytyapmiz? 4500 dollar kami bor. 4500, kelishtirib beramiz deyishyaptilar, akalar. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, narx navosini kelishaverasizlar. Full holatda. Xo'p. Yurganini qanaqa dedik? 170 ming. 170 ming. 170 ming yurgan ekanmiz, akalar. Краска tiniq. Toza holatda, konditsionerlari hamma yog'i joy-joyida. ABS hamma. Qancha aytdik? 4500. 4500. Kelishtiramiz? Kelishtiramiz bor. Variant barteri? Sharoitga qarab ishlayveramiz. Bo'ldi. U yog'iga ham kelishaveramiz deyishyaptilar. Telefon raqam berib yuborasiz? 97 lik 97 lik 250. 258 258 05 05 50. 50. Aloqaga chiqinglar, qiziqqan akalarimiz bo'lsa. Xo'p, to'rtta yangi Nexia, ikki ballonlari ham bor deyishyaptilar. Forza mashinasini ko'rsatib o'tyapman, orqa holati. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar, narx navosini kelishinglar. 4,5 ming kami bor deyishyaptilar. Variant barter desam, kelishib qolsak, unisiga ham bor deyishyaptilar. Aloqaga chiqinglar.